katta asfaltni bo'yida plyus bor, hamma joyingiz bor. Katta asfaltni bo'yidan bir ishlab chiqarish, o'zingizni bir biznesingizni rivojlantirish uchun joy qidiryapsizmi? Siz uchun zo'r joy topib qo'ydik, sotuvga qo'yilibdi. O'zimizni bir yaqin do'stimiz 400 kvadratdan ortiqroq kattalikda ekan. Вообще o'zingiz xohlasangiz gastitsa qilishingiz mumkin, xohlasangiz kichkinagina hajmda klinika qilishingiz mumkin. Oldida bunaqa do'konlari bilan bor ekan. Birgalikda ko'rib chiqamiz. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, oxirida narxlarni tanishtirib aytib boramiz. Bular binomiz 400 kvadratdan oshiqroq ekan. Birinchisi bo'lib podvaldan boshlaymiz. Yaxshi tomoni klinika ochmoqchi bo'lgan akalar uchun, oshxona yoki o'quv markazi ochmoqchi bo'lganlar uchun zo'r variant ekan. Podvaligacha ta'mir talab ekan. Endi mana bunaqa korobka e'tibor bermaysizlar. Podvalning o'zi yaqin 80 kvadrat atrofida bor ekan. Klinika yoki o'quv markaz, shunga o'xshash o'zingizni shaxsiy biznesingizni boshlamoqchi bo'lgan akalarimiz uchun zo'r variant. Yaxshi tomoni hatto podvaligacha suv, kanalizatsiya tizimlarini joriy qilib, tashkillab keltirib qo'yishgan ekan. Podvaldan chiqqanimizda birinchi qavatning o'zida 6 ga 6 magazinlari bor ekan. Ko'rishingiz mumkin. Endi olgan odam o'zini didiga moslab, o'zini ishi, kasbi, o'zini faoliyatiga qarab bu yerda jihozlab, ta'mirlab olishi mumkin. 6 ga 6 olib qo'yib, misol uchun katta asfalt bo'yida yaxshi bir tadbirkorlarga arenda bersangiz ham zo'r variant. Yo'q, o'zim uy-joy qilib yashayman desangiz ham hujjatlari turar joyga qilingan ekan. Unaqa noturarga qilinmagan ekan. Bunaqa 6 ga 6 magazindan ikkita bor ekan tashqarisini o'zida. Bu yog'ini bekig ekan. Bu yog'ini ochishga ulgurmadik, ammo xuddi shu ko'rinishda 6 ga 6 ko'rinishda ikkita oldini o'zida magazini bor ekan. Endi yuqorini birgalikda bitta kuzatib ko'rib chiqamiz. Videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, like tugmasini bosib keting. Sizlar uchun mehnatimizni qadrlagan holatda yuqoriga chiqqanimizda xuddi pastda ko'rganingizdek 6 ga 6 bu yerda ham bir emas, ikkita binomiz bor ekan. Klinika qiladigan yoki bir ishlab chiqarish qiladigan mijozlar uchun, tadbirkor akalarimiz, opalarimiz uchun, sizlar uchun zo'r variant. Sentrga yaqin, imkon kredit magazinda ro'parasida, katta asfalt bo'yida yana nima kerak? Yuqoridagi xonalarda tayyor ijarachilar ham bor ekan. Xohlasangiz olib biron shunga o'xshash o'zlariga o'xshash chiroyli remont qilib, yana go'zallashtirib ijaraga berib qo'ysangiz bo'ladi. 6 ga 6 bo'lgan xonamizda ijarachilar ham turishdi. Har bitta yuqoridagi xonalarda svetdan muammo yo'q, konditsionerlar bor, issiq suv, sovuq suv hammasi bor ekan. Ko'rishingiz mumkin, mana unitazlargacha qo'yilgan ekan. O'zingizda bir yaxshi ishingiz uchun zo'r variant. Hamma sharoit bo'lgan, kanalizatsiya tizimlari hammasi bo'lgan. Faqat olib o'zingizga moslab ishlab chiqarish qilasizmi, klinika qilasizmi, o'quv markaz qilasizmi? Mana shunday joy. Like bosishni unutmaysiz. Qani davom etamiz, tepadan birgalikda kuzatamiz. Tepasi aslan o'quv markaziga moslashtirilgan ekan. Ko'rishingiz mumkin. Yuqorida bitta uzun zal. Bu yerda bitta xonasi bor ekan. 5 ga 5 kichkinagina xonachasi bor ekan. Bu yerda o'quv markaziga moslashtirilgan bitta xonasi bor ekan. Endi remontlarini olgan odam o'zi, misol yangi avtomobil olsangiz ham balon bir narsalar qilib, shumka-pumka qilasiz-ku. Xuddi shunday olsangiz ham o'zingizga moslashtirib siz bo'ladi. Yuqoriga chiqsangiz sanuzel, rakvina, hamma sharoitlar bor ekan. Yaxshi o'qituvchilar, yaxshi bir o'quv markazlari ochaman deganlarga zo'r variant.
yoki bir klinika qurmoqchimisiz, siz uchun zo'r variant. Xohlasangiz mana bu parchalarni kelishsa deyishyapti, butun jihozlarni tashlab ketaman deyishyapti. Agar yo'q, men boshqa narsa qilmoqchiman desangiz, bu akamiz, tadbirkor akamizni o'zi sizga xonalarni bo'm-bo'sh holatga keltirib berishadi. Konditsionerlargacha qo'yilgan. Isitish tizimini shu yerda ma'lumot tariqasida gapirib o'tib ketamiz. Isitish tizimi suvdan muammo yo'q, elektr tokidan muammo yo'q. Isitish tizimi 100% konditsioner bilan isitilar ekan. Yuqorida ham 1, 2, 3, 4 ta xona bor ekan. Bu xonamiz ham hozirgi xonamizdan ozroq kichkina 6 ga 6 xona ekan. Musofirdagi akalar, Rishtonga borsam, biron bir yaxshi joy olib, biron bir ishni boshlayman deydigan usta aka bo'lasizmi, tadbirkor bo'lasizmi? Mana sizga zo'r joyda o'tirdik. Hali hech kim Rishtonni bu yerda birinchilardan bo'lib reklama qilyapti. Rishtonda birinchilardan bo'lib Rishton uy-joy kanalidan kuzatuvlar, baholarni chiqaruvlar, narxi ham yomon emas. Shuncha qurilish, shuncha sarf-xarajatiga nisbatan yaxshi deb o'ylayman. Odamlar 40 ming, 50 ming dollarga ham avtomobil minib yotibdi. Yo'q, 40-50 ming dollarga avtomobil minayotgan akalarimiz ham bor. Biz qarshi emasmiz. Ozmuncha pul qo'shib, mana shunaqa joylarda olib ish boshlab, xalq uchun, hamma uchun manfaatli bir ishlarda yo'lga qo'yishlikni ham biz tarafdori bo'lib aytyapmiz. Umumiy 3-qavatni ko'rinishi shu holatda ekan. Shunga qiziqqanlar bo'lsa, pastda egalar raqamlarini qoldirib ketamiz. O'zingizlar telefon qilib yana gaplashib, ozroq talashib, egalari yaxshi hoji odamlar, uncha-munchasini yuziga qarashmaydi. Pulingiz bo'lsa, agar realni oladigan bo'lsangiz, ancha-muncha pul berishadi. Rishton uy-joysidagi yaxshilarni tavsiya qilamiz. Ushbu umumiy 400 kvadratdan oshiq bo'lgan uyimizni egalari 90 ming AQSh deb baholashyapti. Tadbirkorlar uchun klinika, o'quv markazi yoki bir o'zini shaxsiy ishini ochmoqchi bo'lgan akalarga tavsiya qilib qolamiz. Bizda Rishton uy-joy kanalini kuzatishda davom eting. Sizga birinchilardan bo'lib yaxshilarni ilinamiz. Obuna bo'lishni unutmang va like tugmasini bosib qo'ying.